Bu. Charchamayapsizmi? Sog' salomat. Sog'ligingiz yaxshimi? Shukur. Charchamayapsizmi? Kecha keluvdim, esladingizmi meni? Kecha keluvdim, esladingizmi? Mana, oling, sizga siqqina somsalar olib keldik. Oling. Duo qilib yeysiz. Duo qilasiz, mana issiqqina tun Mayli, kiygizing Xudinjon bobomga. mayli. Qani? Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Halim aka, E, muborak bo'lsin. Halim aka, pulim bor. Qulluq bo'lsin. Shuni olib kelish kerak. Bir setkaga. Bir setka pulim, 10 pashka. Buni choy puli beraman. Ha, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana bu mahsulotlar shu sizga o'xshagan qiynalgan oilalarga, insonlarga shuni shu mahsulotdan ehson qilinadi. Duo qilib qo'ying, haqqiga duo qiling. Amin. Cheramiz ochilib, sog' salomat, bola chaqalar yaxshi yashaydi. Allohu akbar. Mana shunday qiynalgan oilalarga mana shu mahsulotlardan tushgan foydaning bir qismi ajratiladi. Sizlar ham shunday ishlarda ko'makdosh bo'ling, shunday ishlarni boshlang, Allohga yordam qiling. Buva, mayli, Mayli, sog'mi. sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Bir o'zingiz yashaysiz bu yoqda? Ha. Ha, sog' bo'ling.